25 yoshgacha o'qigin, o'qigin deb ota onasi ham aytadi, ustozi ham aytadi, lekin buni qanday ta'sirchan choralarni qo'llashimiz kerak biz? Xo'p, mashina beryapmiz, uni ko'ryapti, undan qanchalik umid qilyapti bilmayman, lekin unga aniq aytish kerak: bolam, san hozir mana kitoblarni o'qimasang, onangni ehtiromidan quruq qolib ketasan. Onang omonat, ota ona. Ertaga sen ahli ayolingga ham kuching yetmaydi. Kitob o'qimadingmi, uyingda ziddiyat ko'p bo'ladi. Uchinchisi, farzandingni ham tarbiyalashda qiynalasan. Bularni hammasi qo'shiladida, oqibating xor bo'lasan, deb aniq so'zlar bilan aytish kerak bolalarga. Hozir san 25 yoshgacha o'qishga vaqting bor. 25 yoshdan keyin vaqt cheklanadi. Oila qurasan, farzanding tug'iladi. Bu bir kun isitma qiladi, bir kun yegan ovqatini hazm qila olmaydi. Shunday bo'lib bitta farzanding ikkita bo'ladi. Ota onang qarib qoladi, ukalaringni uylanishiga yordam berishing, shu bilan 55 ga kirib qo'yasan. Bu 55 gacha qancha ziddiyatni ko'rasan, qancha kurashga kirasan sen. Bu kurash maydoni, bu hayot. Bu kurash faqat qo'lda qurol bilan bo'lmaydi, bu til degan qurol bor. Bu til bilan insonlar qalbga qancha jarohat beradi. Unga turib berish uchun, loqil unga sukut qilish uchun odamda bilim kerak. Odamda salohiyat kerak. Shuning uchun bunga shu gaplarni aytyapmizda, 25 gacha tinmay o'qigin, foydali adabiyotni o'qigin, tinmay 3-4 ta tilni o'rgangin hozir. 25 dan 55 yoshgacha kurash, hayotni qilasan.